Farg'ona shahri Qirguli mavzesi Yangi Asr ko'chasida 27 may kuni soat 10:00 chamasida gazli suv sotish shoxobchasida uglerod qo'sh oksidi gazi to'ldirilgan ballon portlagan. Shoxobcha xodimi yozgi ta'tilga chiqqan 12 yoshli o'g'liga ish o'rgatish uchun olib kelgan kunning birinchisida mash'um hodisa sodir bo'lgan. Ballon portlashi oqibatida maktab o'quvchisi Rahmatjon Rahmatov chap oyog'idan jiddiy jarohat olib shifoxonada murakkab jarrohlik muolajasini o'tagan. Baxtsiz hodisadan ota ham jarohatlangan. Tahminan onlarga yaqin bejurkadan xabar tushdi. Keyin o'sha Pelikan bozorining yonida gazvada xonada portlashga o'xshagan holat bo'libdi dedi. Holatni o'sha joydagilardan so'raganimda gazvada suvni bachogi yorilib ketibdi. O'sha yorilib ketganda o'sha joyda bo'lgan bolachaga tan jarohati bo'lgan ekan, dadasi bilan birga keyin eksternaga olib ketilgan ekan. Shoshilinch yordamga borib o'rganganimda, so'raganimda doktorlardan bolachani chap oyoq qismida o'sha jarohati borligi, operatsiyaga tayyorlayotganligini aytdi. Keyin operatsiyaga olib kirib ketdi. Hozirda o'sha to'liq surishtiruv ishlari olib borilyapti. Shu 27 may kuni soat taxminan 10:00 og'ir ahvolda yosh bola, 12 yashar bolacha og'ir ahvolda uydagilari tomonidan olib kelindi hamda otasi bilan. Bolachada ko'rilganda jarohati o'ta og'ir, nerv tomirlari oyoqdagi suyak, qon tomir, mushak paylarini uzilishi bilan keldi. Jarohat so'ralganda sababi shu ko'chadagi ichimlik suv, gazli suv sotadigan do'konchalarda balon, gaz balon portlashi oqibatida jarohat olgan ekan. Bolachaga zudlik ravishda yordam ko'rsatilib, holatni stabillashtirib, davleniyasi ko'tarilgandan keyin operatsion blokka ko'tarildi. Operatsiya amaliyoti bajarildi bolachada 2 soat davomida. Shu uzilgan pay, mushak, nerv, qon tomirlari hammasi tiklangandan keyin hozirgi holati o'tkazilgan operatsiyasiga monand. Reanimatsiya bo'limida yotibdi. Kislorod balon yo azot balon portlashi shu do'konchalarda yilda mavsumiy kanikulga chiqishi bilan ko'pincha yosh bolalar balog'atga yetmasdan 17 yoshgacha yilda 14 yashar bor, 15 yashar ko'p holda uchraydi. Shu sababdan biz ham taklif qilamiz, shu nazorat bo'lsin, yosh bolalar unaqa joylardan sal uzoqroqda, sal ответственный nimasini o'z zimmasiga oladigan odamlar bu joyda turishi kerak. Birorta bir yosh katta odam bunaqa jarohat bilan uchramaydi bizga. Asosan yosh bolalar. Nazorat yo'q birinchidan, yosh bola ochish, ishlatish texnika xavfsizligi bor u yerda. Yo ko'proq ochib qo'yishadi, yo kamroq ochib qo'yishadi. Ko'p hol uchraydi. Shu yil mobaynida yildagi oxirgi 2016-17 yildan beri 5-6 ta bunaqa og'ir tan jarohatlari, aslan qo'l oyoqlar uzilishi, suyaklar sinishi, suyak bilan qo'shimcha boshqa anatomik strukturalar, shu pay nerv bolalarda oxir oqibatda ko'pini nogironlikka olib kelyapti. E'tibor bersangiz, gazli suv sotish shoxobchalarining aksariyat ishchilari maktab o'quvchilaridan iborat. Tan olish kerak, xavfsizlik talabiga javob bermaydigan uskunalar ustidan nazorat kuchaytirilmas ekan, yuqorida tilga olingandek ko'ngilsiz hodisalar takror sodir bo'lmasligiga hech kim kafolat bermaydi.